Праздником. Harvesting. Assalomu alaykum. Xalqaro yangiliklar bayoni bilan huzuringizdamiz. Amerika ovozi studiyasida men Shohruh Hamro. Amerika bosh diplomati Jon Kerrining aytishicha, qonxo'r islomiy davlat to'dasini yo'q qilish yo'lidagi xalqaro sa'y-harakatlar to'g'ri yo'ldan ketmoqda. Lekin Liviya va Iroqda tinchlik qaror topishi uchun ko'proq ish qilinishi kerak. This will not be a profitable meeting if we don't. Jangar guruh bir davlatdan ikkinchisiga o'tib, ildiz otayotganini ko'rib turibmiz, deydi davlat kotibi. Bugun aynan Liviyada radikal to'daning xavfi tobora oshib boryapti. Islomiy davlat mahalliy guruhlarni o'ziga sherik deb tamg'alab, xalifalik kengayib borayotgani haqida bo'ng'irmoqda, deydi Amerika tashqi ishlar vaziri. Jon Kerri Italiyada AQSh boshchiligidagi koalitsiyaga a'zo 21 davlat vazirlarining majlisida so'zladi. Uning ta'kidlashicha, ekstremist guruh neft zaxiralariga boy Liviyada o'rnashib olishiga yo'l qo'ymaslik lozim. Bu davlatda koalitsion hukumat tuzish bo'yicha muzokaralar yakunlanish arafasida. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Suriyaning Qamal ostidagi 3 shahriga oziq-ovqat yetkazishi to'g'risida hukumatni xabardor qildi. Mamlakatda 13 million odam ko'makka muhtoj. Madaya, Fua hamda Kifraya shaharlariga gumanitar karvon yaqin kunlarda yo'lga chiqishi kerak. Suriya poytaxti Damashqdan 40 km narida joylashgan Madaya bir necha oydan beri armiya qamalida. Isyonchilar Idlib viloyatidagi Fua va Kifraya shaharlariga olib boradigan yo'llarni to'sib qo'ygan. Gumanitar xodimlar bu joylarda ahvol juda og'ir, deydi. BMTga ko'ra, Madayada odamlar ochlikdan nobud bo'lyapti. 40 ming aholiga atigi 2 shifokor ko'mak ko'rsatyapti. Yevropa Ittifoqi 2-chi jahon urushidan buyon bu qadar yirik muhojirlar oqimi bilan yuzlashmagan. Qit'a davlatlari shu oy bu masalani muhokama qiladi. Chegara nazoratini kuchaytirish chaqiriqlari tobora balandroq yangrayapti. Kansler Angela Merkelning qarori bilan o'tgan 1 yil mobaynida Germaniya 1 milliondan oshiq qochqinga boshpana berdi. Yevropa ittifoqiga a'zo boshqa mamlakatlar oqimni kamaytirish kerak deya talab qo'ymoqda. Wir müssen da so ein Stück Maß und Mitte finden. Umidsizlikka berilmaylik, muvozanat bilan ish tutishimiz kerak, deydi Merkel. Uning fikricha, vaziyat izdan chiqib ketyapti degan gaplar bo'rtirilgan. Qochqinlar sonini kamaytirishga harakat qilyapmiz, deydi kansler. Germaniya Avstriya chegarasida Passau shahri yaqinida mana bu kabi chegara postlari hamon ishlab turibdi. Vaholanki qochqinlarni ro'yxatga olish va qabul qilish uchun ko'rilgan bu kabi vaqtinchalik choralar allaqachon bekor qilinishi kerak edi. Agar qit'aga migrantlar oqimi davom etaversa, Yevropada 26 davlat orasida vizasiz va pasportsiz sayohat qilish imkonini beradigan Schengen shartnomasi bekor qilinishi mumkin. Shimoliy Koreya samoga uzoq masofali raketa uchirishni mo'ljallar ekan, AQSh, Yaponiya va Janubiy Koreya kommunist o'lkani bu rejadan qaytishga undayapti. Pxenyan shu oy sun'iy yo'ldosh uchirishi haqida BMT agentliklarini xabardor qilgan. Shimoliy Koreya koinotni tadqiq etishga qaratilgan dasturlarni yuritishga o'zini haqli deb biladi. Yaponiya bosh vaziri Shinzo Abega ko'ra esa bu dastur shunchaki niqob xolos. Shimoliy Koreya aslida ballistik raketalarni sinovdan o'tkazyapti. Bu davlatning yadroviy va ballistik raketa dasturlari BMT xavfsizlik kengashi rezolyutsiyalariga zid. Qo'shni davlatlarga nisbatan provokatsiya, deydi Shinzo Abe. Yaponiya xavfsizligi uchun tahdid deb ko'rilgan har qanday raketani urib tushiramiz, deya ogohlantirdi bosh vazir. Regionda Shimoliy Koreyaning eng yaqin ittifoqchisi bu Xitoy. Shu kunlarda BMT xavfsizlik kengashida Pxenyanga qarshi kuchli sanksiyalar joriy etish muhokamada. Xitoy ham bu tashabbuslarga qo'shilsin, deya undamoqda Qo'shma Shtatlar. AQShning Michigan shtati Flint shahrida suv zaharlangani ketidan tekshir boshlanib ketdi. Tergovga federal qidiruv byurosi ham qo'shildi. Qarzga botgan Flint shahri pul tejash maqsadida 2014-yilning aprelida Flint daryosidan suv ola boshlagan edi. Rahbarlar suv rangi va hidi o'zgargani haqidagi shikoyatlarga ancha payt e'tibor bermagan. Hozir shaharda favqulodda holat hukmron. Tergovchilarga ko'ra, suv yetkazish tizimi
qo'rg'oshin bilan ifloslangan. Aholiga toza suv tarqatilmoqda. Federal hukumat inqirozni bartaraf etish uchun millionlab dollar yordam ajratdi. So'nggi yangiliklar saytimiz amerikaovozi.com, shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Kuzatib boring. Hozircha xayrlashamiz. Washingtondan men Shohruh Hamro. Omon bo'ling. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar. Tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.